Thank you.
O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 19-chi Osiyo o'yinlarida ishtirok etgan sportchilarga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirish uchun so'z O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Abdulla Nigmatovich Aripovga. Xitoy Xalq Respublikasida bo'lib o'tgan 19-chi yozgi Osiyo o'yinlarida ishtirok etgan O'zbekiston sport delegatsiyasi a'zolariga, hurmatli sportchi va murabbiylar, qadrli farzandlarim, avvalo Xitoyning Hanjou shahrida o'tkazilgan 19-chi yozgi Osiyo o'yinlarida munosib ishtirok etib, yuksak natijalarni qo'lga kiritganingiz bilan siz azizlarni sizlarning timsolingizda butun xalqimizni chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Sizlarning jonajon O'zbekistonimiz sharafini himoya qilish yo'lida keskin kurash olib borib, ulkan yutuqlarga erishganingiz hech shubhasiz barchamizni, ko'p millatli xalqimizni cheksiz quvontirdi. Bepoyon miqyosida har sizlarni qo'llab-quvvatlab yaratgandan omad va zafarlar tiladi. Osiyo qit'asining 45 ta davlatidan 11 ming nafar sportchi ishtirok etgan bu musobaqalarda milliy terma jamoamiz a'zolari o'zlarining beqiyos mahorati, g'ayrat va matonatini, g'alabaga bo'lgan yuksak intilish va irodasini yoshlarni tarbiyalab, kamolga yetkazgan mehribon ota-onalaringizga sizlar bilan yonma-yon turib, yuksak cho'qqilarni zabt etishingizga munosib hissa qo'shgan mohir va jonkuyar ustoz murabbiylaringizga o'z nomimdan, xalqimiz nomidan chin dildan tashakkur izhor etaman. Sportchi
kurashçılarga gelajakda omad tilayman. Kurashimiz ham Olimpiya o'yinlariga kirganda o'n keltirdi deb bemalol aytishimiz mumkin. So'z navbati O'zbekiston xalq shoiri, senator Mahmud Toirga.